Entra mexanika korobkani oldimizdagi o'qilishga to'rtta chipakalini gaz ustanovka qilingan bunga. Buni prijinalari gazda yurmay qolgandi. Ya'ni gazga o'tmay qolgandi. Hozir buni nastroykalarini ko'rganimizda metan apparaturalar, metan narsalar qo'yilgan. O'zi gaz balonlar, 100 tali gaz balonlar bilan qo'yilgan, lekin propan nastroykasi turibdi. Propan nastroykasi mana sizlarga ko'rsatib o'taman. To'rtta chipakalini hozir ulab qo'yganmiz. Dvigatel hozir ishlab turibdi, mana ko'rib turibsizlar. Propandiki mana LPG bo'lsa, propanni nastroykasi bo'ladi. Propanni nastroykasida ana qilib to'g'irlangan buniki. Moshina umuman noto'g'ri holatda ishlay turadi. Hozir buni metanni o'ziga hammasini nastroykasini to'g'irlab, GemTools programmasini yozib berganmiz. Undan oldingi holatda ham programma yozilgan, lekin GemTools programma emas. GemTools eng original programmasi o'zimizda bor, o'zimiz yasab tayyorlaymiz. Hech qanaqa vizatkada ishlaydi, perdachalarda, ya'ni perdachalarda skordan skorga o'tganda tutilishlar bo'lmaydi, ya'ni bo'g'ilib qolmaydi moshina. Idealni yuradi. Gaz nastroykasini, keyin perdachalarni to'g'irlab, oxirida boshqa kamchiliklarini ham ko'rib berdik. Boshqa kamchiligi bunda chek yonib qolgan. Ikkinchi divizorda stiker sug'urib qo'yilganligi uchun o'sha narsani prямой programma orqali o'chirib berdik и svitchalarini almashtirib berdik. Kimda qanaqa xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimizga murojaat qilsalaring, avtodiagnostika 990 da elektrikli gaz ustanovkasi programma qanaqa xizmatda bo'lishlaringdan qat'iy nazar, o'zimizda ishlaringni bitirib berishga harakat qilamiz. Idealni chiqadi, mashinalaringa garantiya beramiz, programmasi o'chib ketmasligiga, o'zgarib ketmasligiga 1 oy, 2 oy emas, vechni garantiya beramiz. 1 oy, 2 oygacha garantiya beramiz degan gap bo'lmaydi, vechni garantiya beramiz, programma o'zgarib ketmaydi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.